Yoshlar texnoparki direktori Abror Abdug'aniyevni studiyamizga taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsiz. Kuningiz assalomu alaykum. Xayrli bo'lsin deymiz. Albatta, bilamiz, joriy yilning iyun oyida Navoiy shahrida ajoyib mana shu innovatsion bir g'oyalar ishlanmalarini ishlab chiquvchi, amaliyotga tatbiq etuvchi va bu orqali sohalar rivojiga o'zining hissasini qo'shishga ixtisoslashgan Navoiy shahridagi texnoparki o'z ish faoliyatini boshladi va bugun yoshlarni o'z bag'riga olmoqda. Keling, avvalambor mana shu markazning faoliyatiga to'xtalib o'tsak, zora mana shu ota-onalarimizga bir ajoyib ma'lumotlar, tavsiyalarni taqdim etsak. Albatta, shahar markazida barpo etilgan yoshlar texnoparki juda ham zamonaviy, o'sha oxirgi eng zamonaviy arxitekturaviy yechimga ega. Binoni ichida ham barcha dizaynlari kreativ ruhda, yoshlar bob. Bu yoshlar texnoparkimiz Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligini innovatsion rivojlanish agentligi huzurida hisoblanadi. Asosan yoshlar texnoparkimiz o'sha viloyatimizdagi, hududimizdagi iqtidorli yoshlarni, innovatsion faoliyatga qiziqishi baland bo'lgan yoshlarni bitta o'sha coworking deymiz, masalan, bir nuqtada jamlab, o'sha g'oyalarini, o'zlarini startaplarini qaysidir mukammal ko'rinishga keltirib, agentligimizga yuborish, agentligimizga taqdim qilish jarayonida bir ko'prik vazifasini o'tash kerak. Bu yo'nalish ishlayapti hozirgi kunda. Hali ochilganimizga ko'p bo'lmasa-da, bizda bir startap loyihani ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yildi. Ishlab chiqarilganda ham bu startap loyihamiz chetga eksport qilishda ham juda bir chiroyli ko'rinishga kelgan hozir. Bu startap loyihamiz Leptoska deymiz. Oldinlari bizga o'sha chet eldan kirib kelardi, Xitoydan kirib kelardi. Bu Leptoskalar narxlari o'sha dollarda kirib kelardi. Tabiiyki, tannarxi qimmat bo'ladi chetdan kirgandan so'ng. Hozir biz uni, men bemalol ayta olaman, 100% mahalliylashtirdik. Ochilish marosimigacha bizda o'sha LED doskaga qo'yiladigan shishasi euro 1 markada deyiladi, tiniqligi. O'sha shishani biz chet eldan zakaz qilayotgandik. Ochilish marosimiga kelgan viloyat rahbarimiz Normatov kunish kelgan vaqtlari davay shuni shishasini Zarafshondagi yangi ochilgan kalyonni zavoddan olgan. Men bomba beraman. 100% mahalliylashtiraylik deganlarida juda ham bir motivatsiya oldik, kuch oldik. U kishiga ham ma'qul bo'ldi bu loyiha. Keyin сразу уже Zarafshondagilar bilan bog'lanib, o'sha LED doskamizga ishlatiladigan kalyonni shishani olib kelib, bu yerda ishlab chiqarilishini yo'lga qo'ydik. Qaysidir ma'noda kichkina mikroskemalari, chiplari Xitoydan keladi. Lekin yoshlar texnoparki uchun bu juda ham katta loyiha bu. Albatta, albatta. Timbo'li chet qo'shni mamlakatlarga sotuvni yo'lga qo'yganimizga valyuta ham qo'yadi. Albatta. Albatta, mana aytdim-ku, sohalar rivojiga o'zining hissasini qo'shayotgan yoshlarimizda o'z ishiga bo'lgan qiziqishi yana ham oshadi. Ularga ergashayotgan yoshlar soni ko'payadi. Va yana qanaqangi loyihalar bilan bugun tom ma'noda maqtana olasiz mana shu bizning yoshlarimizning ishi deya? Albatta, men bu sohaga kiravergan sarim juda ham bir chiroyli holatlarga duch kelyapman. Mana ertaga xudo xolasa shahar hokimligi tashabbusi bilan kelajak uchun 10 loyiha dasturi aynan Navoiyzotda bo'lib o'tadi. Qariyb 20 ta ziyodroq loyihalar yig'ganmiz, shahar hokimimizga taqdim qilamiz. Ichidan 10 ta eng yaxshilarini Navoiyzotga kerak bo'ladigan, uni ertangi faoliyatida yaxshi turtki bo'ladigan 10 ta loyihani ayirib bersalar, biz ertaga uni prezentatsiya qilamiz. Viloyat hokimimizni, shahar hokimimizni, undan tashqari Navoiyzotda direktorini oldida prezentatsiya qilsak, u loyihalar yoshlarni loyihalari. Startap loyiha bor, ilmiy loyihalar bor. Agar o'sha Navoiyzotga, Navoiyzotda loyihaga ishlab chiqarilishiga samarali foyda keltiradigan loyiha bo'ladigan bo'lsa, u moliyalashtiriladi.
Shahar hokimligi tomonidan yoki Navoiyzod rahbariyati tomonidan moliyalashtiriladi. Bu masa Innex biznes inkubatsion dasturimiz bor bizani. O'sha loyihalarni vazirligimizga taqdim qilib, vazirligimizdan moliyalashtiramiz. Demak, bu loyihalar moliyalashtimi viloyatimiz uchun juda ham ko'lamli ish bo'ladi. Ishlab chiqarish bo'ladi, yangi ishchi o'rinlar yaratiladi, iqtisodga samarali foyda keltiradi startap loyihalar. Bizda o'sha viloyatlardagi texnoparklarni rahbarlarini bosqichma bosqich har oy desam ham yanglishmayman, zarubejniy povestkalar bor, chet el safarlari bor, chet eldagi yoshlar texnoparklarini faoliyati bor, ularni borib o'rganib kelyapmiz. Yaqinda prezidentimiz video selektorda yoki Amerikada ham shu narsani ta'kidladilar, men o'zim shaxsan eshitdim. Loyihalarni moliyalashtirishda bizda ozgina no'noqliklar bor. Agar o'sha narsalarni to'g'ri tushungan holda ilmiy loyiha bo'ladimi, startap loyiha bo'ladimi, buni o'sha pasportlarini to'g'ri yaratib, texnologiyaviy tomonlama, IT tomonlama, hamma yo'nalishlarni iqtisodiy tomonlama mukammal darajaga yetkazib, buni moliyalashtirilishiga erisha olsak, bu yangi O'zbekistonimizda yana ham bir juda ham katta natijalarga erishamiz. Albatta. To'g'ri aytasiz. To'g'ri, mana shu fikrlarni eshitib turib so'ramoqchi bo'lib turgandim va javobini olgandek bo'lyapman. Har qanday innovatsion loyihani ishlanmani amaliyotga tatbiq etish bugacha bo'lgan jarayonlarda katta sarmoya talab etadida. Mana shu sarmoya tomonidan qiynalmaysizlarmi degan bir savolni bermoqchi edim hamkor tashkilotlar bilan, agar imkoni bo'lsa, vazirlik bilan. Albatta, hurmatli prezidentimiz bu yo'nalishni juda ham yaxshi tushuntiribdilar o'zlari. O'zlari yaxshi tushunganlari uchun har o'sha yig'ilishlarda, har o'sha tadbirlarda innovatsion loyihalar yoki bo'lmasa o'sha yangi O'zbekistonimizni o'sha innovatsion ruhda o'zgartirish haqida ma'ruzalar gapiradilar. Bu albatta yillar davomida o'z foydasini beradi. Chunki mana oddiy misol bizni viloyatimiz kesimida oladigan bo'lsak, xuddi siz aytgandek sanoat zona hisoblanadi. Ishlab chiqarish zavodlari, fabrikalari ko'p. Biz bu narsani yaxshi tushungan holda ustozlar bilan maslahatlashib, mana shu yoshlar texnoparkini qurilish jarayoni, unga keltirib o'rnatiladigan uskunalarni o'sha boshidan ichiga kirib, o'rganib, to'g'risini aytsam, biz smetani o'zgartirganmiz, o'shanga majbur bo'lganmiz. Chunki ichiga kirganimizdan keyin ba'zi bir xato kamchiliklar ko'rindi. Ustozlar bilan maslahatlashdik. Hozirgi kunda texnoparkimizda podval qismida yosh tashabbuskor tadbirkorlar uchun ustaxona mavjud. Bu ustaxonaga 5 turdagi zamonaviy uskunalar keltirilgan. CNC chipi uskunalar deydi. O'sha metalga xohlagan turdagi ishlovni bera oladigan uskunalar. Oldi uskunalar uchirmaydi. Uchirma uskunalar to'g'ri qaysidir ma'noda pedagogik yondashganimizda uchirma uskunalar yoshlarimizni mana shu stanovda ishlatish jarayonida qanaqadir bir qo'l keladi. Lekin ishlab chiqarishga kirishimiz kerak o'zi. Chunki amaliyot eng asosiy o'rganlaydi. Ilm bilan ishlab chiqarishni, pedagogik mahorat bilan ishlab chiqarishni bog'lasak, bu o'z ta'sirini ko'rsatadi. Chunki hozir ko'ryapmiz, zamon shiddatli, yoshlarimiz o'sha iPhone 15 tutaman deydi, chet ellarga borib sayr qilaman deydi. Bularning hammasi baribir moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlamasa bo'lmaydi. Qani masalan, qanaqadir loyihasi bor yosh shu paytgacha o'sha loyihasini yoki g'oyasini deylik, mayli, g'oyasini prototipini yaratish uchun buni to'g'ri qabul qilish kerak. Bizda obyektlar shunaqa Navoiyzodga kira olarmidi yoki NMZga yoki boshqa joylarga kirib, ha, mana mana shu g'oyamni prototipini yasab bering deb ayta olarmidi? Bu mumkin emas. Qattiq strogi rejimda u yoqlar qo'riqlanadi. Marhamat, yoshlar texnoparkiga kelsin. O'sha Navoiyzoddagi ham, NMZdagi ham mana bir yaxshi ustoz gidrostanka servis Baxtiyor aka, u kishini masalan
zavodida turgan uskunalar ham yoshlar texnoparkida bugungi kunda turibdi. Qariyb 8 milliard 600 million pul ajratilgan bu binoga. Albatta bu uskunalar ishlash kerak. Albatta bu uskunalar o'sha yoshlarimizni g'oyalarini amalga oshirishda kechasi bilan bo'lsa ham ishlash kerak bu uskunalar. Hozir bilamizki bizni kuzatib turgan yoshlar qiziqib qolishgan va bu sizning texnoparkka necha yoshdan tashrif buyurishi mumkin va qanday qonun qoidalari bor shuni ham ta'kidlab o'tsangiz. Bu yoshlar texnoparkimizga bu kurslarni belgilangan kurslarni o'zini qabul yoshlari bor. To'g'risi masalan robototexnika, mexatronika kurslariga yosh bolalarni qo'yganimiz bizaga yaxshi bo'ladi. Chunki masalan o'sha 5-sinfmi yoki 6-sinfmi bola ba'zida ota-onalar aytishadi, shu nimadirlar yasaydi, qarochi, nimadirlar bilan band bo'lib o'tiradi. Ha. Men o'sha uchun texnoparkka olib keldim, sizlarda shu robototexnika, mexatronika kurslari bor ekan dedi. Albatta, ularni robototexnika, mexatronika kurslariga qo'yish kerak boshlanishiga. U bolada o'zi ko'nikma hosil bo'ladi. Ha, masalan, biz qanaqa viloyatda yashayapmiz? Yoki o'sha hurmatli prezidentimiz qayta-qayta ta'kidlayotgan ishlab chiqarishni ko'paytiringlar, ishchi o'rnini, zavod, fabrikalarni ko'paytiringlar deyotgan takliflarini mohiyatiga yetadi, ko'nikma hosil bo'ladi. Chunki o'sha chiplarda bir nimalarni men o'zim qiziqib kiraman. Ishonasizmi? Hozir yaqinda uni ham o'sha dasturda ham yo'lga qo'yamiz deb o'tiribmiz. Robotlar jangi. Bolalar o'zlari kichik-kichik mashinalarni prototiplarini yasab, robotlar jangini uyushtiradi. Qaysi bolani roboti o'sha belgilangan territoriyadan chiqib ketsa, yutqazgan. Ha, yutqazgan. Bu mashinani yasashda o'zi bo'lmaydi, masalan, 5 yoshli, 6 yoshli bolaga. Bu o'sha robototexnika kursi, mexatronika kurslarida yasalyaptimi yoshlar bilan birgalikda bu prototiplar. Ertaga uje katta-katta sanoat zavodlarida ham bu ko'nikmalar ish beradi. Chunki yoshligidan bunga uje shakllangan bo'ladi yoshlarimizda. Undan tashqari yana uje yoshlar bilan yoshi bilan bog'liq bo'lganda kompyuter savodxonligi, IT, yosh kattalar bo'lsa uje front-end, back-end yo'nalishlari, grafik dizayn yo'nalishlari bor. Hozir marketing sohasini ko'rib turibmiz, hech kimga sir emas, juda ham rivojlangan, tadbirkorlarimiz tushunyapti, tovarlarini reklama qilishdi yoki bo'lmasa qanaqadir bir prodajasini oshirish uchun mana shunaqangi yo'nalishlarga ham pul tikishga rozi bo'lib o'tiribdi. Aynan texnoparkda mana shu komandalar mavjud. Qaysidir bir tadbirkorni tovarini reklama qilish jarayonini noldan o'sha tadbirkorga ma'qul bo'lgan jarayongacha ish olib boradigan komanda mavjud. Mana uni videosini borib qilib keladi. Qaysidir bir komanda a'zosi qiz bor, uni o'sha tadbirkorni mahsulotini masalan qaysidir ma'noda reklama qiladi. Albatta, bu komanda hozirgi kunda mavjud. Va albatta bilamizki, bugun davlatimiz rahbari iqtisodiyotimizni yuksaltirishda asosiy bo'g'ini bo'lgan ishlab chiqarish sohasi oldiga shunday vazifa qo'yilganki, importni qisqartirish, eksportni kengaytirish qolaversa, mahalliylashtirish dasturi doirasida ham ishlarni amalga oshirish. Va bugun aynan mana shu siyosiy jarayonlarni deb ayta olaman, yoshlar qo'l uryapti. Mana o'zingiz ham yuqorida aytib o'tyapsiz. Bu juda ham quvonarli holat. Chindan ham yoshlarimiz bu kelajagimiz. Demak, mana shunday yoshlarimiz bor ekan, bizning kelajagimiz bugungidan-da porloq bo'lishiga, yuksak bo'lishiga, taraqqiyotimiz yanada yuksalib borishiga bizning ishonchimiz komil. Va eng asosiysi, ko'pchilik ota-onalar va yoshlar bilamiz bugun mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan eng zamonaviy serdaromad sohalardan biri o'sha frilanserlik sohasi. Ko'proq daromad topaman degan maqsadda borishadi, lekin birinchi navbatda o'sha o'zim egallamoqchi bo'lgan kasbimning mukammal mutaxassisi bo'laman degan maqsadda borsa, o'sha daromadning o'zi uni izlab keladi. Kerak bo'lsa, o'sha soha rahbariyati uni izlab keladi.
Xuddi shunday. Shuning uchun ham oldiga maqsadni ham to'g'ri qo'ya olish kerak va bugun ishonamiz tashabbuskor g'oyalar muallifi bo'lgan yoshlarimiz talaygina. O'ylaymizki, bizni tomosha qilib turgan ko'p sonli yoshlarimiz mana qiziqishlarini qayerda ro'yobga chiqarishni bilmayotgan bo'lsa, ota-onalarimiz Navoiy shahridagi yoshlar texnoparkiga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Bergan ma'lumotlaringiz uchun kattakon rahmat va o'ylaymizki, mana shunday tashabbuskor yoshlarimiz soni yanada kengayaveradi.